Aleyküm, Jurnalistika kanalına hoş geldiniz. Qoraqalpog'iston komik aktyori İlhom Saymanov 23 sentyabr günü koronavirus infeksiyası oqibatida vafot etdi. Bu haqida Qoraqalpog'iston xabarlari Telegram kanalında xabar berildi. Xabarga ko'ra, marhum ölümüden oldin Nukusdagi COVID-19 taqsimlash markazida davolanayotgan edi. Qayd etilishicha, u 1983 yılda Shumanay tumanida tug'ilgan. Aktyor 2016 yılda Qumnoqlar va Zukkolar tanlovining chempioni bo'lgan. Ma'lum bo'lishicha, 22 sentyabr kuni İlhom Saymanovning onasi ham olamdan o'tgan. Kanalımız nomidan marhumning oila a'zolariga sabr qanoat tilab qolamiz. Joylaringiz jannatdan bo'lsin.